Ya, assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari hamda стройка ga qiziqqan akalarimizga seximizda mana jonli efirda, jonli video, оптом joyidan narxlarni ham оптом qilamiz. Kanalga obuna bo'lib, laykni bosaverasizlar, do'stlar. Qo'g'ay Texno номер один становой lar ko'rib turganingizdek, оптом holatda uchtasi birda: газоблок, пеноблок, tomshuvoq, lomboz ham qilsangiz bo'laveradi. O'zbekiston bo'ylab доставка lari, установка xizmatlari bepul, narxlari 1,5 ming dollar. Katta газоблок становой lari ko'rib turganingizdek, 1 tonnalik suv bochkalari, gradusu, tentiyu, suv nasosigacha, мешалка siyu, qolipi, резка sigacha. Narxlari ham 1,5 ming dollar. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка бесплатный. Hamda пеноблок apparatlari komplekt holatda mana uchta qolip yangilik qilib yubordik. Uchinchi qolipni xohlagan akamizga yarim перегородка, yarim standart qilib beraveramiz. Xohlasa, listini oladi, 20lik chiqadi, listini qo'yadi, 10lik перегородка. Do'stlar, komplekt holatda tayyorlab qo'yganmiz. Buni ham narxlari 900 dollar. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor. Vodiyga aksiya qilib, скидка qilib yuborganmiz 800 dollardan, do'stlar. Hamda фасадка термофанер larimiz ko'rib turganingizdek, xohlagan akamizga mahsulotlari, xohlagan akamizga становой larni olib biznes qilsa ham bo'laveradi. Murojaat uchun ekrandagi telefon raqamlarimiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.